Assalomu alaykum, e'tibor ingiz markazida o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Hurmatli Sport News YouTube kanali obunachilari, video rolikni boshlashdan oldin sizlarga qisqa ma'lumotni yetkazishga harakat qilamiz. Agar siz sport xlosmanti bo'ladigan bo'lsangiz, bizning Sport News YouTube kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Tez orada bo'ladigan omadli o'yinlarimizdan birida ishtirok etib, qimmatbaho sport buyumlariga ega bo'ling. Qani bo'lmasam bugungi video roliklarimizni boshladik. Hamyurtimiz Eldor Shomurodovning Salernitanaga transferi barbod bo'lishining sababi ochiq. O'zbekiston milliy jamoasi hujumchisi Eldor Shomurodov qishki transfer oynasi so'nggi kunida A seriyadagi jamoasini o'zgartirishga yaqin edi. Insider Nikola Skiraning yozishicha, Salernitana klubi 31 yanvardan 1 fevral kuni oxirigacha Shomurodovni yarim yilga ijaraga olish bo'yicha Roma bilan muzokara olib borib, so'nggi soatlarda kelishuvga erishgan. Ammo bu narsaga Kalyari klubi so'nggi pallada o'zbekistonlik forvardni mavsum yakuniga qadar o'z tarkibida olib qolishga qaror qilgan. Natijada hujumchining Salernitanaga o'tishi amalga oshmay qolgan. Avvalroq Kalyari klubi hozirda jarohatini tiklab safga qaytishga yaqin bo'lgan hamyurtimiz Eldor bilan qishki transfer oynasida xayrlashishga qarshi emasligi haqida xabarlar keng tarqalgan edi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham hamyurtimiz Eldor Shomurodovga faoliyatida omad tilab qolamiz. Oltin to'p sohibi Karim Benzema Al-Ittihod mashg'ulotlariga qaytdi. U Navbahor bilan o'yinda ishtirok etishi mumkin. Al-Ittihod jamoasida to'p tepayotgan Karim Benzema Saudiya Arabiston jamoasi bilan mashg'ulotlarni qayta boshladi. Tajribali hujumchi diskvalifikatsiya tufayli 1 oyga yaqin jamoadoshlari bilan mashg'ulot o'tkazmadi. Jamoa bosh murabbiyi Marcelo Gallardo Fransiya futbolchining klub bazasiga yetib kelmaganidan norozi bo'ldi. U yerdan butun delegatsiya yig'inga jo'nab ketdi. Ushbu mojarodan so'ng Karimning boshqa klubga o'tishi mumkinligi haqida mishmishlar tarqalgandi. Joriy mavsumda 36 yoshli hujumchi Al-Ittihod safida 20 ta uchrashuvda ishtirok etib, 12 ta gol va 5 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Eslatib o'tamiz, Saudiyalik Osiyo Chempionlar Ligasi 1/8 final doirasida 15 fevral kuni Namanganda Navbahor mehmoni bo'ladi. Ushbu bahsda hamyurtlarimiz bo'lmish Navbahor jamoasiga omad tilab qolamiz va keyingi video roliklarimizni boshlaymiz. Seska hujumchi Abbosbek Fayzullayevning birinchi murabbiyi bo'lgan Dmitriy An futbolchiga Bavariyadan qiziqish bildirilayotgani haqidagi mishmishlarga javob berdi. Bavariya top klub agar Abbos o'z ustida ishlashni to'xtatmasa, katta jamoalar Fayzullayevga qiziqishda davom etishini to'liq tan olaman, deya Anning so'zlarini keltiradi metatingiz.com. Murabbiy Fayzullayev eng zo'r bo'lishiga intilishi bilan ajralib turishini, unda har doim boshqalardan ajralib turish istagi borligini ta'kidladi. Joriy mavsumda Abbosbek Fayzullayev Seska libosida 18 ta o'yinda qatnashib, 2 ta gol urdi va 9 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Nima bo'lgan taqdirda ham bu yosh iqtidor egasiga kelajakda omad tilab qolamiz va bugungi video roliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.